Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Yangi qurilgan Akiyan supermarketi Bulung'ur shoh ko'chasida joylashgan va Ehson Turdiyev ko'chasiga tutashgan joyda. Mana yangi ochilgan Qoziyevlarning Akiyan supermarketi. Samarakalardan savdo majmuasi Bulung'uroq tepa ko'chasi. Aziz obunachilarim, yangiliklardan so'ng yangiliklardan mana Farobi ko'chasi, eski Frunziski ko'chani yo'lni ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Mana trotuar, dorojka, piyodalar yo'lakchalari qilingan. Ko'chani yoritish uskunalari, tungi chiroqlar o'rnatilgan. Fontanlar qo'yib borilyapti yo'l yoqalariga, ikki tarafiga. Xudo xohlasa inshaalloh bu ko'chani chiroyli asfalt qilib, asfaltdan chiqarishadi nasib qilsa. Farobi ko'chasi, Frunziski ko'cha, Bulung'ur shoh ko'chasiga tutash taraf. Mana ko'chani yangi ko'rinishi, tungi yoritish chiroqlari o'rnatilgan, yo'lni ikki yoqasiga va yo'l yoqasiga fontanlar o'rnatilgan. Mana hali ta'mir tugamagan, to'liq ta'mir tugatilmagan hali. Farobiy ko'chasidan o'ng tarafga qarab ketilsa, Bulung'ur shoh ko'chasi, bu tarafga ham Bulung'ur shoh ko'chasi, Oqtepa tarafga qarab ketiladi. Mana so'nggi yangiliklardan Bulung'urda bo'layotgan o'zgarishlar, obodonlashtirish ishlari, mana trotuarlar qilgan, yo'l chekasiga fontanlar o'rnatishgan. Menimcha gazon qilsa kerak, chekasiga chiroyli qilib turib, tungi yoritish chiroqlari qo'yilgan. Xudo xohlasa ko'chani qaytadan asfaltdan qilsa kerak. Yil 10-dekabr, haftaning juma kuni. Aytgancha azizlarim, barchangizga juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Kunlarning sultoni Sayyidul ayyom, juma ayyom muborak bo'lsin azizlarim. O'qigan juma namozlaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin inshaalloh. Bu videolarimdan oldingi o'tgan safargi videolarimda shu Farobiy ko'chasini, eski Frunziski ko'chani videoga olgandim. Xo'sh, o'sha paytlar bunaqa tungi yoritish chiroqlari yo'q edi. Mana yo'llar ham trotuar qilinmagan edi, chekalari rasvosi chiqib yotgan edi. Hozir ham to'liq ta'mirdan chiqmagan yo'llarga shu boyagi fontanlar ikki tarafga, mana ko'rib turibsiz, ikki tarafga mana fontanlar qo'yilgan. Yo'lni chap tarafiga ham, o'ng tarafiga ham o'zgarishlar ko'p, juda ham katta. Bulung'ur tumanining eng markaziy ko'chalaridan bo'lgan O'zbekistonskiy ko'chasiga ham xuddi shunday tungi yoritish chiroqlari qo'yilgan. Va yo'lning ikki tarafiga fontan boyagi o'rnatilib, u yerda ham lekin hali ta'mir tugamagan. Ta'mir ishlari ketyapti. Mana yo'l ikki tarafi trotuar qilinib, trotuar qilinmagan joylari trotuar qilinyapti. Xo'sh, endi bu tungi yoritish chiroqlari Farobiy ko'chasining, Frunziski ko'chaning qaysi joyigacha borgan, uni videoni so'ngida bilasizlar inshaalloh. Agar videoni oxirigacha kuzatib borsalaringiz, mana peshchodniy dorojka, piyodalar yo'lakchasi,
piyodalar yo'lakchasi trotuar qilingan, yonidan fontan. Xullas kalam. Hokimga rahmat. Bahramov Bahodir Abdullayevichga shaxsan o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Ham bir Bulung'ur tumanining fuqarosi sifatida ham shunchalar fidoilik qilib Bulung'urga ahamiyat berib Bulung'urimizni obod qilib, ko'chalarni ta'mirlab, asfalt qilib qo'ldan kelgancha o'zidan keyin yaxshi nom qoldirishga harakat qilib, hokimga rahmat. Respekt qisqacha qilib aytganda. Undan oldingi hokim adashmasam Xo'jayarovmidi? Bulung'ur tumaniga hech nima qilib bermadi hisob desam ham bo'ladi. Yaxshi ko'z tegmasin. Bu hozirgi hokimimiz Bahramov Bahodir Abdullayevich Bulung'ur tumanini ko'p ko'chalarini obod qildi. Shu qatorda yana Pervi Mayski ko'cha, ya'ni eski Pervi Mayski Sayilgoh ko'chasi, Park ko'chasi, 23 maktab ko'chasiga ham xuddi shunday tungi yoritish chiroqlari va yo'l chetlariga fontan va trotuarlar qilingan. Xudo xohlasa inshaalloh nasib qilsa keyingi videolarimda albatta ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana aziz obunachilarim, trotuarni ko'rib turibsizlar, yonidan fontan ham ketgan. I bu tarafda ham trotuar, piyodalar yo'lakchasi hamda uning yonidan fontan o'rnatilgan mana. Bu ko'cha hali to'liq ta'mirdan chiqqani yo'q. Menimcha xudo xohlasa yo'l chekkalari, latoklar ham menimcha tozalanib, chiroyli qilib, supurib, sudurilib, chiroyli bo'lib qoladi inshaalloh. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri, Farobiy ko'chasi, eski Frunziskiy ko'cha. Kimga video ma'qul kelayotgan bo'lsa, kanalimizga joylab borilayotgan videolar albatta videolarga bittadan like bosib, kommentariy qoldirishni esdan chiqarmaymiz azizlarim. Albatta mana trotuar. Trotuar va fontan yo'l chetiga o'rnatilgan. Azizlarim, aziz bulung'urliklar, obunachilarim. Albatta video ma'qul kelsa like bosib, kommentariy qoldiramiz. Obязательно. Hozir endi ko'ramiz. Bu tungi yoritish chiroqlari ko'chaning qay qismigacha o'rnatilganini, xudo xohlasa, asta-sekin videoni oxirigacha kuzatib borsalaringiz. Mana bu ko'cha Sadovoy ko'chasiga olib chiqadigan tutash ko'cha. Sadovoy domlariga olib chiqadigan. Mana yo'lda bu qismlarda ham qizil rangdagi, qizil tusdagi shu trotuar, piyodalar yo'lakchalari qilingan. Mana yaqinroq bor ko'rsataman. Trotuar, piyodalar yo'lakchasi. Va mana hali qurilish ishlari tugagani yo'q, fontanlar o'rnatilyapti, hali ish jarayoni ketyapti. Ish jarayoni to'xtagani yo'q. Trotuar qo'yingan, mana trotuar. Fontanlar, tungi yoritish, nochnoy svetilnik. Nochnoy svetilniki mana ko'chada to Bulung'ur shoh ko'chasigacha olib chiqadi. Xo'p. Yana Bulung'urda o'zgarishlardan. Chorni park tarafdan yangi madaniyat saroyi qurilgan. Xudo xohlasa inshaalloh u taraflarga o'tsam ham nasib qilsa albatta video qilib chiqaraman. To'g'risini aytsam men ham ishdan uncha ortmayapman. Ertalab chiqib to'g'ri ishga, ishdan uyga, uydan ishga. Xullas qalam. Shunaqa rabotyaga rejimi. Uydan ishga, ishdan uyga. Ertalab chiqamiz, tong sahar, kechqurun, oqshom qaytamiz.
En erta çıkanımız saat şu 8. 8 yarımlar bo'ladi. Ba'zi bir payt 9 larga ham qolib ketamiz. İşte hajmiga qarab albatta. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri, Oqtepa ko'chasi. Endi az obunachilarim chetda yurgan rusiy zabon bo'lgan shu obunachilarimga ham obunachilarimga e'tibori uchun ham bir ruscha tilda rus tilida ham bir kommentariya berib o'tsam, albatta ular ham xafa bo'lmasligi uchun. Здравствуйте, мои дорогие подписчики, мои дорогие друзья, мои земляки, которые сейчас увидят мои видео. Вот, сейчас я нахожусь в старом красногвардейском городком. Сейчас называется Булунгурский район, Булунгур туманы. Булунгурский городок. Улица Фароби. Сейчас называется Фароби под именем. Раньше назывался Фрунзенский. Улица Фрунзенский. Вот, с рядом улицы Садовой. Вот. Мои дорогие подписчики, мои земляки, которые сейчас в зарубежье ходят, за границей. Вот. У нас такие изменения, вот. Многие изменения. Улицы стали красивым, ярче, ярким. Очень приятным. Вот. У нас идет ремонт, реконструкция в Булунгуре. Мои дорогие подписчики, если вам нравится тех, которые видео, которые поставляю на канал, если вам не трудно, обязательно поставляйте лайк, ставьте лайк и пишите комментарии, не стесняйтесь. Вот. Если не подписались, подписывайтесь на мой канал, на мой YouTube канал. Спасибо ваше вниманию, за поддержку. Вот. У нас такие изменения. Улица очень изменился. Раньше было темно. Темно, честно говоря, темно был. Такие ночные светильники не были. Вот. Тротуары даже не были. Вообще. Фонтаны тоже не было. Сейчас идет реконструкция, ремонт. Скоро, наверное, новый асфальт тоже сделает, асфальтную дорожку. Вот. Аз обуначыларым, мана Хуллас калган Булунгур туманы, Булунгур шаарыны. Ақтепе көчасы, Фароби көчасы. Ақтепе көчасы, Фароби көчасы, эски Фрунзенский көчө. Хоп, Фрунзенский көчөнү якуни Фароби. Дальше ахыргача барабыз. Хуллас калган. Кайгача барар экен. Сейчас. Ну, тротуары, фонтаны поставили. А, не надо лаять, э. Аз обуначылар мана Фароби көчасыны ахыргы кысымларыга етип келепмиз. Яны көчанын ахыргы якуни жойга хам етип келдик. Иншаллах мана түнгү артыш çıraqları o'rnatilgan. Ko'chaning oxirgi tarafiga inshaalloh. Aziz obunachilarim, video yoqqan bo'lsa videoga bittadan like bosib, albatta kommentariya yozamiz. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov bo'ldi.